بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول أطراف دقي أيالر تركوم دقي navbatdagi 5-chi qism suhbatimizni boshlaymiz. Bugun ummatning onasi hisoblanmish, islom dinining to'rdan birini bu ummatga ta'lim bergan, hadis borasida eng ko'p ayollar ichida hadis rivoyat qilgan zot, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qalblaridan o'rin olgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng mahbubi bo'lgan zot Oisha Siddiqa radhiyallohu anha haqlarida gaplashamiz. Avval ham ba'zi bu zot to'g'rilarida suhbat qilganmiz. Ifk hodisalari to'g'risida, u zotning yoshlari to'g'risida ba'zi suhbatlarni qilganmiz. O'shalarga harakat qilamiz unda aytilmaganroq gaplar bilan, yangi ma'lumotlar bilan suhbatni boyitishlikka urinamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatni barchalarimizga manfaatli qilsin. Barchalarimizni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlaridan, u zotning atroflaridagi sahobalardan o'rnak olishligimizga tavfiq hidoyat bersin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilk payg'ambarlik risolati xizmatini zimmalariga olib harakat qilib, o'ta og'ir kunlarni boshlaridan kechirib turgan davrlari, avvalgi suhbatimizda aytganimizdek, Hadija onamizdek ulug' bir ko'makchi, yollaridagi hamdardlarini yo'qotganlar, omul huzun yili boshlaridan o'tib turgan, Abu Tolib vafot topgan va Toif masalasini ham biroz qo'lga oldik. Toifga borib juda qattiq zarba olib kelgan paytlari, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oilalariga endi ko'makchi kerak. Oila o'laroq yosh farzandlari bor. Fatima onamiz yoshlar. Shu xonadonga bir juft halol kerakligi to'g'risida sahobiya ayollardan Xavla binti Hakim radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, uylanmaysizmi deb so'raydilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga oilada bir ayol kerak ekanligi, demak, shaharda musulmonlar orasida aylanib turgan gap. So'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kimga uylanaman dedilar. Kim bor, kimga uylansam bo'ladi deganlarida, inshita bikron va inshita sayyiba dedi Xavla binti Hakim. Xohlasangiz qiz bor, xohlasangiz qiz bor, siz juvon bor dedi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam manil bikr va mani sayyib dedilar. Sayyib kim? Ya'ni bikr kim? Juvon kim? Deganlarida Havla aytdilarki, bikr Oisha dedilar. Sayyib Savda binti Zam'a dedilar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oisha onamizga sovchilik to'g'risida shu paytda gap aylangan ekan. Bu birinchi, avvalgi suhbatda ham gapirdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Havla binti
hakimning taklifi bilan Savdo binti Zam'a onamizni olgan edilar. Chunki xonadonda yosh go'daklari bor, u yosh go'dakni ustiga yana bitta yosh go'dakni olmayin degan ma'noda dastlab Savdo binti Zam'ani olgan edilar. Keyin Oysha onamizga ham uylandilar. Endi shu joyda Oisha onamizning o'zlari rivoyatlari bor. Imom Buxoriy bilan Muslimda kelgan rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga 6 yoshda nikohlanganlari, qo'g'irchoq o'ynab yurganlari o'sha paytda, keyin 9 yoshda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotning oldiga kirganlari to'g'risida Oisha onamizning o'zlaridan rivoyat bor. Bu sahih Buxoriy Muslimning rivoyatida bor. Lekin muhaddislarimiz orasida bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nikohlangan Oisha onamizning yoshlari to'g'risida bil ittifoq hamma ijmo qilgan gap emas bu. Shu joyda shu gapni aytib ketay, avval ham biroz ishora qilib o'tib ketganmiz. Oisha onamizning yoshlari to'g'risida ixtilof bor o'zi aslida. Sahih Buxoriyda kelgan hadisni o'zi ittifoqqa yaramaydi deyishgan. Nima uchun yaramaydi desa, uni ohod hadis deyishadi. Ohod yaqinni ifoda qilmaydi degan qoida bor. Shu qoidaga ko'ra o'sha Buxoriyning shorihlaridan Hajar Asqaloni ibn Hajar Asqaloni bu mavzuga biroz qo'l tekkizganlar va ba'zi rivoyatlarni keltirib Oisha onamizning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga turmushga chiqayotgan paytlarini 16 yosh, 17 yosh atrofi degan gapni gapirgan ulamolarning ham fikrini keltirganlar. Bu fikrga qanday kelishgan desa, Oisha onamizning opalari bor. Asmo. Asmo binti Abu Bakr. Abu Bakrning yana bitta qizlari bor, Asmo. Asmo hijrat dan keyin o'tgan 73 yoshida vafot topgan. Bu hamma biladi buni. Deydilar va Abu Nuaym Asbahoni mana shu Asmoning yoshlariga suyanib Oisha onamizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga turmushga chiqqan yoshlari 16 yosh atrofida degan gapni gapirganlar. Buni nima uchun aytib ketyapman? Islom shariatiga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Oisha onamizni olganlaridagi Buxoriy Muslimdagi hadisning rivoyatiga ham biz musulmonlarning tariximiz, ajdodimiz, ulamolarimiz to'g'ri javobni bera olishgan va bu haqiqiy ma'noda agar bunga shubha qiladigan bo'lsangiz, sizni shubhangizni ketqazishi mumkin bo'lgan dalillar ham bor. Bu dalillar bir-birini inkor qilmaydi. Unus ham bunus ham bir-birini to'ldiraveradi. 16 yosh Oisha onamizning nikoh yoshlari ekanligi to'g'risida ham gaplar bor. Buni ham bilib qo'yishimiz kerak. Endi sunnatni inkor qiladigan va mutlaq dinimizni ustidan kalaka qilayotgan islom dinini payg'ambar deb bittasi chiqib olib o'zi to'qidi degan dahriylarga javoban bugungi kunning tushunchasida ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Oisha onamizni o'z nikohlariga olganlari 6 yosh, oldilariga kirganlari 9 yosh bo'lganligiga ham javob bera oladi bizning ulamolarimiz javob berishgan. Ko'p tuhmat qilganlar, mana men avvalan bir ba'zi suhbatlarda gaplashganimizda aytganmiz. Oisha onamizga 6 yoshda nikohlanganlarini tanqid qilib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tuhmat uyushtiradigan toifalar bor. O'sha
Yevropada, Fransiyada misol uchun Charlie Hebdo darnagi qilgan ish va Germaniyada karikatura chizib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni masxara qilganlarga pul taklif qilgan kofirlar, dahriy ateistlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni pedofil deb e'lon qilishadi. Ya'ni shunaqa deb da'vo qilishadi, shunaqa tuhmat qilishadi. Va bu tuhmat e'tibor beradigan bo'lsangiz, payg'ambarimizning o'zlari javoblarini kutib o'tirmasdan hukm berishadi. Dahriylik, noxolislik, dushman kayfiyat, shaxsiy adovat shu narsalarga undaydi. Odamlar ichida bahs maydonidagi madaniyat ikki tomonning suhbatini teng ma'noda eshitib xulosa qilishlikka chorlash kerak. Ikki tomonni ham gapini eshitish kerak. Bir tomon chiqib olib turib, Muhammad pedofil deb hukmni qilib olib, bu yoqdagi odamning javobini eshitmasdan turib, o'zi mana Oyishaga 6 yoshda nikohlangan, 9 yoshda oldiga kirgan degan gap bilan o'zining tuhmatini quvvatlab, mana shuni haqiqat deb yurishlik ilmiy bahsdan uzoq, tuhmat bo'xtonga asoslangan gap hisoblanadi. Chunki zotan pedofilizm, ya'ni yosh go'daklar bilan jinsiy aloqalarni qiladigan psixologik kasal, bemor odamlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tenglash, u zotni shunaqangi bir rasvo tabiatli odam qilib ko'rsatish, bu shu gap da'voni qilayotgan odamlarning psixologiyasida kasal borligiga dalolat qiladi aslida. Islomda nikoh mavzusi ham lug'aviy ham istilohiy ma'noga ega. Nikoh o'zi jimo ma'nosini ifoda qiladi. Ya'ni er-xotinning er-xotinlik munosabatlariga kirishishi, ya'ni qo'shilishi nikoh deyiladi arab tilida. Nakaha degani qo'shildi degani o'zi ma'nosi. Lekin istilohda o'sha er-xotin bir-biri bilan jinsiy munosabatga kirishishligini halol qilib beradigan aqdnomaning nomiga ham nikoh deyiladi. Bu istilohiy ma'nosi. Lug'aviy ma'nosi jinsiy aloqa, istilohiy ma'nosi o'sha jinsiy aloqaga halollik litsenziyasini beradigan shartnoma ya'ni. Shariat buni ikkiga ajratadi. Nikohlanishlik yosh tanlamaydi. Nikohlasangiz nikoh bo'laveradi. Lekin jinsiy munosabatga kirishish uchun ikkala tarafning ham qobiliyati, ikkala tarafning ham sog'lig'i talab qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Oyisha onamiz bilan 6 yoshda nikohlanganlarini gapirib Buxoriy Muslimdagi hadisni dalil qilib, dahriylar, ateistlar, besunnatlar, besunnat bilan dahriylarni bitta odam. Bularni ajratib o'tirmanglar. Bular doim bir-birini qo'llaydigan, bir-birini qo'llab-quvvatlaydigan odamlar. Bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini inkor qilishlik uchun o'zaro bitta jepaga, bitta ya'ni tarafga o'tib olgan odamlar. Shular aytishadi, 6 yoshda nikohlagan degan hadis yolg'on deydi bu besunnatlar. Dahriylar aytadiki, bular hammasi to'qilgan Muhammad pedofil deydi, na'udhu billah. Avvalam aytganman, hozir yana takror bo'lsin, eshitganlarga takror, eshitmaganlarga yangilik. Dahriylardan bittasi shunaqa dedi, Abdulloh Karimov degani bo'ladi, Abdullah Karimov. Pedofil dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni. Nimaga desam, Buxoriyda shunaqa hadis bor dedi. Hadis keltir dedim, hadisda Oyisha onamizning hadislari. 6 yoshda nikohlandim dedilar. 9 yoshda oldimga kirdilar dedilar. Shunda men aytdimki, shu hadisni o'zidan seni yolg'onchiga chiqib, yolg'on gapiryapsan. Shu hadisni o'zidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning pok inson ekanligini isbotlayman dedim. Isbotlang dedi. Men unga keyin savol berdim. Pedofil deganingda kimni aytasan? Ya'ni ta'rifi bor-ku, pedofil kim? Desam aytdiki, yosh balog'atga yetmagan qizlar bilan jinsiy aloqaga kirishadigan erkak dedi.
balog'atga yetmagan yoshning yoshi chegaralanganmi? Desam, chegaralanmagan dedi. Qaysi yoshda bo'lsa ham, o'sha yosh bo'lsa bo'ldi, balog'atga yetmasa bo'ldi dedi. Xo'p. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 6 yoshda meni nikohlariga oldilar, deyaptilar. Oysha onamiz o'zlari rivoyat qilyaptilar. Nikohga olishlari masalasi juda katta sharaf masala bo'lgan. Unga ham to'xtalamiz inshaalloh. Oysha onamiz haqlarida mavzuni biroz kengaytiramiz. Bugun shu nikoh masalasi, yosh masalalariga biroz to'xtalaylik. Keyingi vaqtimiz yetsa, keyingi mavzularga alohida kirishamiz. Xo'p, 6 yoshda nikohlagan bo'lsalar, ota-onalari rozi, butun shahar rozi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nikohlandilar, Oysha onamiz. Nimaga 3 yil qo'llarini tegizmaganlar Oysha onamizga? Savol dedim Dahriyga. Desam, endi yo'q, javob yo'q. Undoq qilib aylantirib ko'rdi, bundoq qilib aylantirib ko'rdi, yo'q, javob yo'qdi chunki. Bir dona javob bor, u ham nima? Oysha onamizning balog'atga yetishlarini kutganlari. Shu javob eng to'g'ri javob. 9 yoshda balog'atga yetadimi? Ha, yetadi. Hozir ham yetadi. 9 yoshda ayollar balog'atga yetishi mumkin. Shuning uchun 9 yoshdan namoz farz bo'ladi ayollarga. Bugungi kunda biz o'zimizni ko'zimiz atrofidagi 9 yoshli qizlarimizni ko'zimiz oldiga keltirmaylik. Bizning o'lkalardagi 9 yoshli qizlar bular yetmasligi mumkin, yetgan taqdirda ham salomatligi to'g'ri kelmasligi mumkin va reproduktiv salomatlik mavzusi har bir regionning o'zini kelib chiqishidan ko'ra belgilanadi. Bizda 16 yosh deyaptimi, 17 yosh deyaptimi, misol uchun bo'ldi, 17 yoshdan belgilayverasiz bizdagini. Buni shariat inkor qilmaydi. Shariat aytadiki, balog'at yoshini belgilash o'sha belgilari bor, falon belgilarga ko'ra balog'at yoshi belgilanadi deydi. Endi issiq o'lkalarda, xususan shu Arab yarim oroli, Afrika o'lkalari da ayollarning, qizlarning balog'atga yetishligi tez. Hozir ham tez. Hatto Afrikalarda ayollar ham xatna qilinadi. Xatna qilishdan maqsad balog'atga yetish yoshini biroz kechiktirish uchun. Tezda yetilib qolmasligi uchun xatna qilishadi. Buni ham bu besunnatlar ustidan kulib sunnat dedi, sunnat emas bu. Tibbiy jarayon. Har bir o'lkada o'zining tibbiy jarayonlari bor. Buni o'sha jarayon, o'sha regionning tabiblari hal qiladi. Xo'p, javob bersin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Oysha onamiz radhiyallohu anhoga 6 yoshda nikohlanganlarida halol edi. San aytayotgan o'y dahriy, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni pedofil deganinga javob ber. Nimaga 6 yoshda qo'llarini tegizmadilar? Nima pedofil faqat 9 yoshdan uyoqdagi odam ayolga yaqinlik qiladimi? Javob yo'q. Mana shunaqangi ilmiy bahslarga javob bera olmaganligi uchun shaxsiy adovat bilan dushmanlik qilishadi bizga. Oysha onamizni 9 yoshda oldilariga kirganlar. 9 yoshda balog'atga yetganlar, ya'ni demak. Bu Buxoriy Muslimning hadisiga ko'ra qaraganda, lekin shoriflar hali aytganimdek yana eslatib qo'yay, Oysha onamizning yoshlari to'g'risidagi rivoyatlarni hisob kitobidan chiqarib aytishadiki, Asmo opalarining yoshiga qarab Oysha turmushga chiqqan paytida 16 yosh edi degan gapni ham gapirishgan. Ya'ni 6 yosh, 9 yosh mavzusi hadis sahih Buxoriyda bor, lekin ulamolarimiz yosh masalasida ittifoq qilishmagan bu hadislarga. Hadislarning ma'nosi Oysha onamizning o'zining rivoyatini olaveramiz. Rivoyat shu. Buni ham javobini chiroyli qilib bera olamiz. Ba'zi odamlarning qalbida, ko'nglida taskin topmaydigan fikr chiqib qoladigan bo'lsa, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam balog'atga yetmagan qizga qo'llarini tegizmaganlar. Nikoh nikoh bo'laveradi. Tug'ilgan go'dak bilan nikohlansa bittasi, valisi aytsa-ki, masalan, bu tug'ilgan go'dakni sizga nikohladim desa, valisining roziligi bilan nikoh nikoh bo'laveradi.
tug'ilgan go'dak bilan jinsiy aloqa qil degani emas bu, nikoh alohida mavzu. Hatto muxtasara bu qoyada shunaqa ajoyib mavzu bor. Birinchi xotinni ikkinchi xotin emib qo'ysa ikkalasi harom bo'ladi degan erga. O'sha balog'atga yetmagan emiziklik qizni nikohlagan bo'lsa, o'sha birinchi xotinini emib qo'ysa xotiniga ona bo'ladi, onasi ona qiz bo'lib qoladi, mana erga harom bo'ladi ikkalasi ham. Nikoh mavzusi bu shartnoma, aqdnoma ma'nosini ifoda qiladi istilohda. Bularni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Shu nikoh mavzusida yana aytiladiki, ya'ni din dushmanlari, islomga ta'na qiladigan jamoalar aytishadiki, 6 yoshli qizga sovchi bo'lishlik odobdanmi? Qanaqadi? Hozir haqiqatda 6 yoshli qizga sovchi bo'lmaydi bizning regionlarda. Bu narsalar urfimizda biroz munkar narsa ko'rinadi. Odamlarning odatda o'rganilmagan narsa. Oysha onamizga 6 yoshda faqat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sovchi bo'lmaganlar. U zotdan oldin, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan oldin ham bir odam Oysha onamizga sovchi bo'ladi. Sovchi bo'lgan davrida onalari Ummu Rumon xursand bo'ladi, qizimizga sovchi kelyapti deb. Biz odatda onalar qiziga sovchi kelishligidan xursand bo'ladi. Qizga sovchi kelmay qolsa odamlarda, onalarda asosan tashvish yuzaga keladi. Sovchisi yo'q qizining. Bu tashvishli holat. Bir sovchi keladi-da, sahoba Jubayr ibn Mut'im bo'lsalar kerak, men adashtirmayotgan bo'lsam. Ya Mut'im ibn Abi bo'lsalar kerak-da. Sovchi bo'ladi va sovchilikdan to'xtab qo'yadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hali sovchi bo'lmasdan oldin Oishaga sovchi bo'ladi. Yo Jubayr ibn Mut'im yoki Mut'im ibn Adi. Adashmasam shular. Dam bittalari. Sovchi bo'ladilar va sovchilikdan to'xtab qoladilar. 6 yoshli qizchaga. Shunda Ummu Rumon erlari Abu Bakrga kelib tashvish qiladilar. Voy qizingiz sovchisi kelmay qoldi. Nima bo'ldi ekin? Nimasi yoqmadi ekin? Qizimiz endi o'tirib qoladimi deb tashvish qiladi onaning tashvishi. Shunaqa tashvish qilib turgan paytlarida birdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sovchi kelishi boshlaydi. Rasululloh o'zlari sovchi bo'ladilar. Bu sovchilikdan Ummu Rummonning boshi osmonga yetadi. Abu Bakr Siddiqning ham boshlari osmonga yetadi radhiyallohu anhum ajmain. Nimaga? Ummatning, insoniyatning eng afzali qizlariga sovchi bo'lyapti. Bu aslida Abu Bakrga mukofot edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning Abu Bakrni qizlariga sovchilik qilishlari Abu Bakrning obro'sini ko'tarish ma'nosi ham bor edi bu yerda. Abu Bakrning eng og'ir kunlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qilgan fidokorligiga mukofot tarzida javob edi bu. Ha, nikoh masalalari bu o'zaro bir-biriga munosib bo'lgan, bir-biriga sharaf taqdimoti sifatida qaraladi. Faraz qiling, sovchi bo'lib kimga borasiz? Tak-tugi bor, obro'si bor odamlarga borib sovchi bo'lasiz. Siz sovchi bo'lganingizdan keyin sizni qabul qilishsa, bu ham sizga ham obro' bo'ladi. Uyingizga sovchi kelmasa, o'ylang, uyingizga sovchi kelmayapti. Hech kim kelmaydi. Bu nima bu? Nima degani? Odamlar sizni havas qilmayapti, ya'ni. Qizingizni havas qilmayapti, ya'ni. O'ylayapsizmi? Faraz qilyap, tasavvur qilyapsizmi? Yoki siz sovchi bo'lib bordingizda sizga berishmayapti qizini. Sizni munosib ko'rishmayapti o'zlariga. Bu nima bu? O'ylang, tasavvur qiling. Sovchilikka boryapsiz, sizga munosib javob yo'q. O'zingizni obro'yingizga putur yetadi bunda.
Peygamberimiz Abu Bakr'ga savchi bo'lyaptilar. Abu Bakr'ning boshlari osmonga yetyapti. Ummu Rumman aytyaptilarki, voy alhamdulillah, bu falonchi savchi kelganida to'xtab ketuvdi. Bu endi nima ekin, nimaga bunaqa ekin tashvish qilib turuvdim? Bu Oyishaning baxti yorlaqagan ekan u. Rasululloh savchi bo'lyaptilar deb ona xursand bo'lyapti. Ona. Onaning o'zi vazifasi xursand bo'ladi. Ona onalik xususiyati shu. Boshqa savchiliklarni ham o'ylab ko'ring. Boshqa savchiliklarni. Umar radhiyallohu anhu eng sharafli xizmatni qilgan. Islomning oshkora da'vati uchun quvvat bo'lgan. Islomni quvvatlantirish uchun qilingan duoning ijobati bo'lgan. Umar Hazrati Umarga qizlariga Hafsaga sovchi bo'ldilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu ham Umarning obro'si uchun edi. Umarning qilgan xizmatlariga mukofot edi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hamma yolg'onchi degan paytida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sodiqsiz dedi. Miroj voqeasida juda ko'p musulmonman deb iymon keltirdim deb yurgan iymoni bir oz zaif odamlar murtad bo'ldi, dindan chiqib ketdi. Abu Bakr turdilar. Hijrat kuni hammaga hijrat qilishlikni buyurgan zot Abu Bakrga men bilan hijrat qilasiz dedilar. Yollarda turgan zot. G'orda ikki kishining bittasi. Mushriklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldirish uchun quvib kelayotgan paytida qo'liga tushib qolish tashvishi bo'lganda yig'lagan zot. O'zlari nafslari uchun emas, din uchun yig'lagan zot. Sizga bir narsa bo'lsa, ertaga din nima bo'ladi deb yig'lagan zot. G'orda. Alloh taolo oyat nazil qildi. Wala tahzan. Mahzun bo'lmang. Alloh biz bilan. Degan oyat nozil qilgan zot. Mana shu zotga mukofot tarzida sovchi bo'ldilar, kuyov bo'ldilar, qaynota qildilar o'zlariga Abu Bakrni. Hazrati Umarga ham kuyov sovchi bo'ldilar, kuyov bo'ldilar, o'zlariga qaynota qilib oldilar. Mukofot bu. Hazrati Usmonga Ummu Gulsumni berdilar qizlarini. Ruqoyyani berdilar, bitta qizlari vafot topsa ikkinchisini berdilar. Mukofot bu, kuyov qilib oldilar. Hazrati Aliga Fatimani berdilar, kuyov qilib oldilar. Bu dahriylar, besunnatlar, oila sharafi, quda andachilik, nikoh masalalaridagi barakotdan mahrum bo'lganligi uchun bittalari dinni inkor qilib oila sharafidan mahrum bo'lgan, ikkinchilari sunnatni inkor qilib bu mavzulardan mahrum bo'lganligi uchun buni tushunib yetishmaydi. Ular maymunni otam deb yurgan toifalar. Bu tushunchadagi odamlarda bu sharaf ma'nosi, shan ma'nosi, himmat, hamiyat ma'nolari yo'q, vijdon ma'nolari yo'q ularda. Shuning uchun ulardan xohlagandek tuhmat, bo'xton gaplarni tarqalishini kutaverasiz. Biz o'zimizning musulmonlarga bu narsalarning sharaf, muqaddas narsalar ekanligini tushuntirishlik bilan vazifamizni ado qilishimiz kerak. Mas'uliyatimiz bu. O'qidik, o'rgandik, buni yetkazishimiz kerak. Undan tashqari yosh qizlariga sovchi bo'lish faqat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan boshlamagan bu ish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning otalari Abdulloh Ominaga sovchi bo'lgan paytida Ominaning dugonasi bor edi, yosh qiz edi u ham. Ominaning dugonasiga Abdullohning dadalari Abdulmuttolib sovchi bo'lgan edi. To'ylari bir kunda bo'lgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Hazrati Ali'ning qizlariga, Zaynabga sovchi bo'lganlar. Zaynab yosh, balog'atga yetgan bo'lsa olib qoling, bo'lmasa qaytarib yuboring deganlar Hazrati Ali radhiyallohu anhu.
Bu ham odatda ya'ni joriy bo'lgan narsalar bo'lgan o'sha davrlarda. Oysha onamizning o'zlariga payg'ambarimizdan oldin 6 yoshda nikohlangan bo'lsalar, hadis sahih hadisga ko'ra o'shandan oldin Jubayr ibn Mut'im yoki Mut'im ibn Adi sovchi bo'lgan edi. Sovchi kutgan edi, qizlar sovchi kutgan edi. Ya'ni sovchisi bor edi ularni. Faqat Rasululloh boshlamadilar 6 yoshli qizga sovchilikni. Yana bir jihati jamiyatdagi qonun qoidalarini shar'iy nuqtai nazardan joriy qilayotgan zotning o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari. Qonun joriy qilyaptilar. Davlat sistema quryaptilar. Bu sistemada qizlarga sovchi bo'lishlik, nikohlanishlik istilohiy ma'noda joizligini ko'rsatyaptilar. Joiz. Faqat jinsiy munosabatga kirishlikda sog'liq e'tiborga olinish kerak, balog'at e'tiborga olinishlik kerak, bu narsalarga qarash kerak. Shariat zararga hech qachon ruxsat bermaydi. Bu narsalarni islomning ta'nasiga ishlatishga urinayotganlar adashadi. Yana bir rivoyat bor. Bu rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Oysha onamizning yana o'zlari rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushlarida Jibrilni ko'ldilar. Jabrol alayhissalom keldilar. Va harir kiyimda ekanlar. Bir ayolni ko'rsatdilar, harir kiyimda. Bir qizni ko'rsatdilar-da, aytdilarki, bu ayolingiz dedilar payg'ambarimizga. Shunda tushlardan turganlardan keyin aytdilarki, ey Allohim, agar shu sani nazdingdan bo'lsa, buni menga joriy qilgin deb duo qildilar. Boshqa rivoyatda Jabroil aytgan ekanlarki, bu ayol dunyoda ham oxiratda ham sizning juftingiz bo'ladi deb bashorat qilgan ekanlar, o'sha bashorat Oysha onamiz bo'lganlar. Mana shu Oysha onamizga bo'lgan sovchilik ma'nosi. Demak, ayollari ichida eng mahbubasi. Ayollarni ichida eng muhabbatga ko'proq muhabbatlari tushgan moyil bo'lgan zot Oysha onamiz bo'lganlar. Oysha onamizning dadalari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz erkaklar ichida eng yaxshi ko'rganlari Abu Bakr Siddiq bo'lgan. Yoshlar ichida eng yaxshi ko'rganlari Hazrati Ali bo'lgan. Qizlari ichida eng yaxshi ko'rganlari Fatima Zahro bo'lgan. Ayollari ichida eng yaxshi ko'rganlari Oysha onamiz bo'lgan. Oysha onamizning nafaqat shu go'zalliklari, qiz bokira olganliklari emas. Oysha onamizning sevgilari, Oysha onamizga nisbatan muhabbatlari, Oysha onamizning ilmga bo'lgan qiziqishlari bo'lgan. Muhaddislar ichida ikkinchi o'rinda turadilar. Abu Hurayradan keyingi o'rinda turadilar. Jiyanlari bor Zubayr, Urva ibn Zubayr, Zubayrning o'g'li Urva, Urva aytadilarki, halol harom masalasida, meros masalasida tafsir masalasida, fiqh masalasida, she'r masalasida, she'r aytish, she'rni tushunish masalasida Oyshaga o'xshagani bo'lmagan deganlar. Yana aytadilarki, sahobalarning ilm madrasasi payg'ambarimizdan keyin Oyshaning hujrasi bo'lib qoldi dedilar. Oysha onamizning uylari bo'lib qoldi. Oysha onamizning asli uylari bugungi kundagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qabrlari hisoblanadi. Hozirgi kunda o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yotgan madfun bo'lgan joylari Oyshaning hujralari. Undan keyin chiqib boshqa hujra qilganlar. O'sha hujralariga sahobalar har doim ilm so'ragani kelishardi. Ilm so'ragani kelishganda doim nima masala aytsa, hech bitta sahoba bilmagan, eshitmagan bo'lsa Oyshamizdan javobini olishardi. Oysha onamizning
sıfatları doğrusu ulamalarımız cüddü köp misallarını keltirişken. Birinci, o zatının ilimleri öte çukur ekelligige berçe sahabalar tam verişken. Fikhi bulsun, dini bulsun, masalalarda daim Ayşe anamızın eşiklerini aldı da nabat turşardı masala sorayken. Köpçilik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitmeyen hadislerini Ayşe anamız eşitkendiler. Şunun için raviler içi de ikinci orunda turadılar. Abu Hurayra'dan ikinci orunda turadılar. Hadis rivayet kılıç boyunca. Halal haram, tıp meselesi, şiir meselesi, ilimde, fikhte, ümmetinin ayollarının en peşkadamı hesaplanırlar. Avvalam etken edik, kemalatke yetken erkekler köp, ayollardan törttesi kemalatke yetken degen hadis var. Peygamberimiz şu törttadan Meryem anamızını, Asiya anamızını, Hadice anamızını, Fatime anamızını sana gelirler. Şu hadisinin devamı da Ayşe anamızını hem zikir kılıp etkenler ki, ayollar içi de Ayşe, başka taamlar içi de seriyetke okşaydı degenler. En zor, en lezzetli taamlı, seriyet degen taam var. Şu taamını eğitip, başka taamlardan afzalligi seriyetini kançalik bulsa, Ayşe'nin başka ayollardan ham afzalligi şunga okşaydı degenler. Ayşe anamızda uşa kemalatke yetken ayollarını safıda, 5. safıda zikir kılgenler. Hayolları doğrusu da hem zarbul mesel bu geliler. Bu kanday bazı rivayetler var. Uşa kabirge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kabirlerine ziyaretke kirseler, romanlarını uğrat, yüzlerini tosup, özlerine karab kirar geliler. Nimaga bunaqa qilasiz? Bu yotgan odam o'zingizni jufti haloliyiz, yonlarida Abu Bakr otangiz desalar, men Umarga joyimni berganman, Umardan hayo qilaman derkanlar. Umar qabrda yotibdilar. Mana shu ishlaridan ayollarimizga o'rnak bo'lish kerak, qabristonga ham xuddi ko'chada o'ranib yurgandek kirish kerak bo'ladi. Kabirde ham boş yalan yürüyüş doğurmaz. Kabirde hiç kim görmeydi de bu miydi? Kabirdegeler ham namahram. Ularını aldı ki ham haya bilen kiriş gerek. Hazır kabir uyağda tursun, bir uyağda açılıp gittik o ayarlarımız. Uşalarına nasihat kılışımız gerek. O triklerden kaçışlık muhum, kabirden hem demek özümüzünü, berkitişimiz, ayarlarımızını, avratlarını, bir kitken halde kırışlarını talep kılışımız gerek olarken bu haya turkumu demekken. Ölüklerden hem haya kılışlık bu hayanın sıfatlarından biri hesaplanırken. Yine sahihlikleri doğrusu da rivayetler var. Sahihlikleri hakikatte sahih kimden örgengen dese atalardan, Abu Bakır'dan örgengenler. Abu Bakır Siddiq hem mallarının Resulullah'ın pay kadamlarına taşa geldiler. Üyümde ne kaldı üyünüzde de geldi Allah ve Resulü kaldı diye cevap verirler. Hemen arsalarını çıkarıp bir hale geldiler. Ayşe anamızdan şuna kadar geldiler. Üyülerine pul kırmasa geldiler. Pul kalsa keçesi bile durup sadaka kıldılar geldiler cariyeler. Bir rivayet var. Düşenbe günü roza tutuva geldiler. Roza indi ıssık küller. Asırga yakın cüdüküp miktarda pul kip kaldı. Sadakat pullardan kep kaldı, ihsan pullardan. Tez de aldılar da cariyelerini çakırdılar, hizmetkarlarını çakırdılar da derra bunu buluyorlar. Falan falan bölekke, falançının üyü abarıyorlar, ustançının üyü abarıyorlar. Asırdan şam geçe titipitin çıkarıvardılar ki yani ihsanlı. Yok, bir din kamasından takatı vardılar. Şam buldu, iftarlık kılış gerek. Keyin cariyelerini çakırıp iftarlık bir nasab geldi. Sırar hiç narsa yok dediler. Hiç narsa yok mu dediler. Yo, bu mesela su alıp geldi, su bilen iptal kıkmaya kalamadı dediler. Şimdi cariye aitti ki, şunca narsa geldi kolumuzga, ihsan geldi. Şundan bir dirhem alıp kalganımızdaydı özümüzge, göç alıp gelip bir narsa kıverirdim iptalge. Degerler de Ayşe anamıza aittiler ki, esimge samıysan mı dediler. İftar kılışımız kireyliğini esimge sağganındaydı. İşte bir dirhamge bir nasa apkelerdik. Esimde yok, yok, yok. Esimge kıymetli degenler.
ihsonni tarqatishlikdagi savob umididagi lazzatning oqibatida o'zini esdan chiqarib qo'yadigan zot bo'lganlar. Va yu'thiruna ala anfusihim va law kana bihim khasasa. Oyat karim shular haqida nozil bo'lgan. O'zlari o'ta muhtoj bo'lib turgan holatlarida ham o'zlaridan oldin boshqalarni ustun qo'yadilar. Va yu'thiruna ala anfusihim va law kana bihim khasasa. Oysha onamizning o'sha karamlari, sahihliklariga dalillardan bittasi. Jiyanlari Urva bir kuni juda katta miqdorda pulni Oysha onamizga ihson qilib jo'natdi. Shuni yeb, shuni foydalanib yotasiz desa, Oysha onamiz olib o'sha kunni o'zida tarqatib yubordilar. Buni eshitganda duo aytgan ekanlarki, "Ey ona, o'zingiz yeysiz, o'zingiz ishlatasiz, sizga berdim" deganda, "Sen Alloh uchun berganmisan menga?" degan ekanlar. "Agar Alloh uchun bergan bo'lsang, uni nima qilishimni, nima qilasan mendan so'rab?" degan ekanlar. "Allohga qasamki, senga gapirmayman" degan ekanlar. Bir oy, ikki oy Zubayrga gapirmagan ekanlar. Arazlab olganlar. Ham pul berib o'zini odamlar bor-ku, ihson qilib qo'yib turib, ihson qildirgandan keyin o'zini aytganini qildirishga urinadiganlar. Oysha onamizga qilingan ihsonni tarqatib yorsalar, "O'zingiz yerdingiz shuni, o'zingiz ishlating deb sizga ihson qildim" deganda, "Xudo uchun bergan bo'lsang, gapirma. Agar Xudo uchun bo'lmasa, pulingni qaytib beraman" deganlar. Keyin gapirmasdan qattiq arazlab olganlar. Majbur bo'lganlar 4-ta 5-ta odamni qo'yib, yalinib iltimos qilib yarashishlikka. Sahovatlari mana shunaqa darajada bo'lgan. O'zlari muhtoj bo'lib turgan, o'zlari uchun eng ilingan katta buyuk narsalarini boshqa odam so'rasa, yo'q demasdan berganlar. Bitta eng katta sifatlari hujrayi saodatda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabrlarining yoniga Abu Bakr qo'yilganlar. Keyingi shunda oyoqlarini tagiga Oysha onamiz o'zlariga joy qildirib qo'yganlar. "Men yotarman bu yerda" deb. "Vafot topsam shu yerga ko'masizlar" deganlar. Shunda vaqt o'tdi, fursat ketdi, bir qancha muddat o'tgandan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni pichoqlashdi. Masjidda Bomdod namozida namoz o'qib turgan paytlarida tomoqlardan kelib pichoqladi. Bir jinoyatchi. O'lishlar o'lim holati kelyotganligini bilib Hazrati Umar iltimos qildilar. Oysha onamizga odam jo'natdilar. "Iltimos qilinglar. Oyshaga aytinglar, o'sha o'ziga olib qo'ygan joyi menga bersin" dedilar. Deganda Oysha onamiz o'zlari uchun tayyorlagan, o'zlari uchun eng aziz bo'lgan joyni Hazrati Umarga taqdim qildilar. Mana shu ham tarix kitoblarida Oysha onamizning ihson sifatlariga, o'zlari muhtoj bo'lgan narsani boshqa odamga bera olishliklariga dalil sifatida keltiriladi. Sabrlari, sabr borasida ham juda katta matonatlarini sahobalar rivoyat qiladi. Kunlik taomlari bitta ikkita xurmo bo'larkan, o'sha qozon qaynatish mavzusida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xonadonlarida 3 kun ketma-ket qornimiz to'ymagan degan rivoyatni o'zlari qilganlar. Hatto Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga oyat nozil bo'lib, "Ayollaringizga ayting, dunyoni xohlatsa ularni talog'ini berasiz, dunyoda hamma matoniga beramiz ularga. Siz bilan Alloh va Rasulini xohlatsa sizga sabr qilishsin. Bu ixtiyorni ayting ularga" deganda, bu oyatga amal o'laroq Payg'ambarimiz Oysha onamiz chaqirganlar. Aytganlarki, "Ey Oysha, bitta taklif aytaman, yaxshilab o'ylab ko'r. Keyin ota-onang bilan maslahat qil. O'sha maslahatga ko'ra bir narsaga qaror qilamiz" deganlar.
Nima maslahat ayting deganlarida, dunyoni xohlasang, dunyoda seni eng laziz taomlar, eng yaxshi hayot bilan Alloh seni mukofotlamoqchi. Lekin taloq beraman, taloqingni beraman. Yo'q, siz meni xohlaydigan bo'lsang, Allohni xohlaydigan bo'lsang, unda sabr qilib men bilan yashashing kerak. Shu ikkitadan bittasini tanla, shoshilmasdan borib maslahat qilib kel ota-onangdan. Deganlarda Oyshamiz aytganlarki, buni nimasini maslahat qilaman deganlar. Men sizni tanlayman deganlar. Mana haqiqiy mahbubiy. Mana haqiqiy muhabbat. Hozir ayollarning puliga, moliga uchib uylanmoqchi bo'lgan erkaklar bor. Pul moli yo'qolgandan keyin xotin nima kerak bor unga? Erkaklarning puli, moli, obro'si uchun tuzoq qo'yib, makr qilib yurgan ayollar bor. Bor shunaqa ayollar. O'sha xohlagan pulini, xohlagan narsasini ola olmagandan keyin xiyonat ko'chasiga kirgan ayollar bor. Ularni ayol deb bo'lmaydi. Ular hayvoniy xirsiga qul bo'lgan mahluqlar. Oysha onamiz og'ir kundagi kun kechirganmiz deydilar. Og'ir kunlar, o'ta og'ir kunlar. O'zlari ham bitta kiyimda yurarkanlar. Ya'ni o'sha eski kiyimlari bo'lar ekan, shu avratlarini bekitadi, bo'ldi shu. Yemoqlari kuniga bitta, ikkita qora xurma. Ertalab bitta xurmo bilan roza tutar ekanlar, kechqurun suv bilan iftor qilar ekanlar. Shunaqa fazilatlari bo'lgan ekan. Oysha onamiz Qurayshning batnidan Bani Tamim qabilasidan hisoblanadilar. Abu Bakr Siddiqning qizlarilar. Abu Bakr Siddiqning nasabida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga Murra ibn Ka'bda birlashadi. Quraysh o'zi bitta odamdan tarqagan, Murra ibn Ka'bda Abu Bakr bilan Rasulullohning ajdodlari birlashadi. Otalari Abu Bakr Siddiq, Nabiy sollallohu alayhi vasallamning xalifalari bo'lganlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot topganlarida ummatning boshi o'laroq saylovga o'xshagan narsa vujudga kelgan. Saylovda Hazrati Umarning tarafkashlari, Hazrati Abu Bakrning tarafkashlari, Abdurrahman ibn Auf, Usmon radhiyallohu anhu turli xil jamoalar shakllangan paytida Hazrati Abu Bakr Siddiqqa Hazrati Umar o'zlarining tarafkashlarini qo'l berishga da'vat qilganlar, shu bilan saylovda yutganlar. Rasulullohning xalifalari. Bani Taym deyaptilar, men Bani Tamim dedim shekilliga. Bani Taym to'g'ri, Bani Taym qabilasidanlar. Onalari Ummu Rumon. Ummu Rumon bu Hazrati Abu Bakrning ayollari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qaynona bo'ladilar. Musulmon bo'lib, Abu Bakr bilan birga musulmon bo'lib, keyinchalik Makkaga hijrat qilganlar. Oyshaning o'zlarini ota bir, ona bir akalari bor, Abdurrahmon degan. Akalari bo'lgan. Yana Abdulloh, Asmo degan jigar go'shalari bor, ya'ni jigarlari bor, bitta akalari bor, bitta Asmo opalari bor. Qatila binti Abdul Uzza al-Amiriyya ekan Abdulloh bilan Asmoning onasi. Yuqoridagi Abdurrahmonning onasi Ummu Rumon, otasi Abu Bakr. Abdulloh bilan Asmoning otasi Abu Bakr Siddiq, onasi Qatila binti Abdul Uzza al-Amiriyya bo'lgan ekan. Yana Muhammad degan akalari bo'lgan, uni onasi Asmo binti Amis yoki Umays bo'lganlar. Ummu Gulsum degan opalari ham bo'lgan, uni onasi Habiba binti Joriya bo'lgan. Demak, Abu Bakrning radhiyallohu anhu ning to'rga yaqin xotinlari bo'lgan ekan. Bittasi Ummu Rumon, keyingisi Qatila binti Abdul Uzza, keyingisi Asmo binti Umays, keyingisi Habiba binti Joriya ekan. To'rtta xotinlari bo'lgan ekan.
Oysha onamizni yana bir kunyalari bor, Umma Abdulloh deb ham ataladi. Bu Umma Abdulloh Abdulloh ibn Zubayr onalar opalarining o'g'li jiyanlariga nisbat sifatida nisbat qilinadi. Dunyo masalalarida ham maslahatlari o'tkir bo'lgan ibn Umar bo'lsalar kerak, ibn Abbos mikillar savdo masalasida tijorat mavzuyimni o'zgartirmoqchiman deganlarida men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman, o'zgartirmagin, kelib turgan tomoningni o'zgartirma, boshqa qilsang boshqa narsa o'xshamasligi mumkin, bu ishni davom ettir deb tijorat masalalarida ham ko'p maslahatlari tegarkan. Xullas, bugun o'sha nikoh masalasi, Oysha onamizning nasablari masalasi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning u zotga sovchi bo'lganlari, qiz bikr sifatida yagona olgan ayollari ekanligi to'g'risida ma'lumotlarni berdik. Oyshalarimizning boshlaridan juda ko'p sinovlar, imtihonlar o'tgan. Alloh nasib qilsa, keyingi suhbatlarda ifk va voqealari va ba'zi oyshalarimizning o'zlaridan qilingan rivoyatlarni o'rganib chiqamiz. Buguncha shu suhbatni bir soatga yaqin bo'lib qoldi, to'xtatamiz. Birinchi qismi, ya'ni Oysha onamiz to'g'risidagi suhbatning birinchi qismini gaplashdik. O'sha nikoh masalasida yana biroz to'xtalib o'taylik. Bu UNESCO tashkiloti bor, BMTga qarashli tashkilot. Bu tashkilot aytadiki, erta nikohlanishlikning zararlari bor deydi. O'sha zararlar joriy bo'lganligi uchun erta nikohlanishlikni man qilish kerak deydi. Zararlar nima desa, erta nikohlanish stress, ayolga nisbatan stress beradi deydi. Qiz bola oilaga tayyor bo'lmaydi, stressga uchraydi deydi. Oysha onamizning hayotida stress yo'q. Oysha onamiz hali aytganimizdek, taloq qilaymi, butun dunyoni matolarini berib yoki men bilan qolasanmi deganlarda siz bilan qolaman deganlar. Stressga tushgan ayol bunaqa demaydi. Imkoniyat turibdi. Majbur yashashga majbur emas. Ketsa bo'laveradigan holat. Oyat nozil bo'lib turibdi. Bu demak, UNESCO qo'ygan zarar Oysha onamizning hayotda ko'rinmayapti. Ikkinchisi, erta farzand ko'rish natijasida ayollarning sog'lig'iga putur yetadi deydi. Oysha onamiz farzand ko'rmaganlar. Bu zarar ham yo'q. Erta nikohlanishlik oqibatida ta'limdan qolib ketadi ayollar deydi UNESCO'ning zararlaridan keyingisi. Oysha onamiz ummatga juda katta ta'lim berganlar. Ta'limdan qolib ketish u yoqda tursin, eng katta madrasaga asos solganlar. Ayollar mavzusida Oysha onamiz eng katta fidokor bo'lganlar ayollarning himoyasi to'g'risida. Bu zararlar ham demak o'z isbotini topmagan. Alloh subhanahu va taolo bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning atrofidagi ayollar turkumidagi suhbatimizni bardavom qilsin. Shu ayollar to'g'risida ularning huquqlari, sharaflari, ular ham bu jamiyatning eng ilg'or fardlari ekanligiga bu suhbatlarda xulosalarni qilib olishimizga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, keyingi suhbatlarda yana davom etamiz. Xo'p. Savol javoblar bo'lsa, savol javoblarga to'xtalamiz. Bizni messenjerga tashab turishadimi yoki bu yerdan ko'ramizmi? Xo'p, bismillah. Savol javoblarga bu yoqdan bir narsalarga ko'rib ketaylikchi. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Shu tuzdan qaraymiz shekilli yana.
Sherali Porsoyev. Domla, sizda gapirishga litsenziyangiz bormi? Gapirishga litsenziya kerak bo'ladimi? Qatta beradi unaqa gapirishga litsenziya. Litsenziya olib keyin gapiraylik. Ungacha yozib faqat yozib gaplashaylikmi-kin? Yoki ishora tilini o'rganaylikmi-kin? Qanaqasiga gapirishga litsenziya olish kerak bo'larkin? Gapirishga litsenziya olish. Qiziq. Sizda ham yozishga litsenziyangiz bormi? Nafas olishga ham litsenziya olsak kerak yaqinda. Nafas olishdan oldin litsenziya olamiz. Qaysi tashkilotga borguncha nafas olmay boramizmi? Borguncha odam vafot topadi-yu. Sherali Porsoyev, yuzingizni qo'yib oling. Sodiqjon Tursinov degan birodarimiz, Sayyid Sahibni qasd qilib, lekin xayoldan ko'tarilib namozini tamomlab qo'yilsa, namoz qayta o'qish kerakmi debdilar? Yo'q, agar o'sha namozdan turib ketmagan bo'lsa, esiga tushsa qilib qo'yadi. Esiga tushmasa, u namoz bo'laveradi. Xo'p, Husniddin Sharif degan birodarimiz, usta hadislarni ham burmalashni boshladingizmi? Usta hadislarni ham burmalashni boshladingizmi? Nima degani bu? Ustadagi virgul qo'yish kerak menimcha, agar meni usta deb chaqirayotgan bo'lsangiz. Usta virgul desangiz tushunaman. Usta hadislarni bo'lib qotdi. Usta hadislarni ham burmalashni boshladingizmi? Buxoriyda kelgan hadis ohod bo'lsa, ulamolarning gapi hadisdan ham kuchlimi, kuchlikmi debdilar? Ohod bo'lsa, ulamolarning gapi hadislardan kuchlikmi? Buni siz aytyapsiz-ku. Kim aytdi ulamolarning gapi hadisdan kuchli deb? Siz aytyapsiz, mana hozir siz yozibsiz shunaqa deb. Ulamolarning gapi hadisdan kuchlikmi degan ma'noni chiqaryapsiz meni gapimdan. Siz aytyapsiz uni. Ulamolarning gapi hadisdan kuchli bo'lmaydi hech qachon. Lekin hadislar ko'p. Ittifoq qilinmagan hadislar bor. Ba'zi hadislar 6 yosh, 9 yoshligini sahih Buxoriy Muslimda turibdi. Lekin o'sha Abu Nuaym Asbahoniyni dalilini keltirganlar Ibn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyda. U kishi aytadilarki, Asmoning yoshiga qarasak deydilar, ashmo Asmo hijratdan oldin 10 nechinchi yil ham tug'ilgan deydi. Nechinchi yil bedi 3 dan 9 gacha hisoblanadi. Hisoblab ko'rib aytishadiki, taxminan shunaqa qilsak deydilar, Oyshaning yoshi 16 ga boryapti nikoh paytida deyishadi. Bu ijtihod bu. U ijtihod ham bor demoqchiman men. Men burmalamayapman. Usta, Husniddin Sharif, burmalamayapman. Bor, ulamolarning ichidagi bor gaplarni gapirib qo'yapman. Kitob ko'ring, bor bu kitoblarda bor. Men 6 yosh, 9 yoshlikka qanoatim bor. Men buni hech inkor qilmayman, hadisda turibdi deyman. Ijtihod qilib bu gaplarni gapirganlar ham bor demoqchiman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafot yoshlarini 63 deydi ko'pchilik, to'g'rimi? Buxoriyning o'zida 65, 60, 61 rivoyatlar ham bor. Yosh masalasida 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil uyoq-buyoq bo'lib ketishi mumkin. Bu hadislarning roviylarining o'zini qarashi, shunaqa bo'lsa kerak degan holatlariga yo'yiladi bunga o'xshagan narsalarni. Oyati karimadagi bir-biriga zid kelib qolgan mutaoriz mavzularni hadislar hal qilib beradi. Hadislardagi ko'rinishdagi mutaoriz bo'lgan narsalarni sahobalarning amallari hal qilib beradi. Sahobalarning amallarida bizga ko'zimizda mutaoriz bir-biriga zid ko'ringan narsalarni ulamolar hal qiladi. Bu ulamolarning gapi ularnikidan kuchli degani emas, siz bilan bizdan ulamolarning gapi kuchli degani. Chunki ular o'sha hadislardagi ziddiyatlarni yechimi qayerdaligini bilishadi. Ular aytadi bizga. Husniddin Sharif, tushundingizmi? Tuhmat nomardlarcha
tuhmat maydoniga kirmang. Hozir yetadi o'zi tuhmatchilarni. Hali aytib ketdim, payg'ambarimizni pedofil degan iflos haromilarning uslubi xuddi shu uslub. Tuhmatni qiladi-da, o'zi xulosa qiladi, o'zi ma'no aytadi tuhmatiga. Ve unaqa emas-ku deyishga yo'l bermaydi. Husniddin Sharif hadislarni burmalashlik ma'nosidagi tuhmatingizni yig'ishtiring. Bizning nima haddimiz bor hadislarni burmalashlikka? Ilm gapiryapmiz, bu joyda shariatning ilmini gapiryapmiz biz. Shariatda bor mavzularni gapiryapmiz. Agar boshingizda biroz ishkol bo'lsa, doktorga ko'rsating, u doktor ishi u. Siz tushunmasangiz bizda emas-ku ayb. Sizni xulosalaringizga bizmas javobgar. Kim nima xulosa chiqarsa, u javobgar o'zi. Bizdan so'rab biz aytib beramiz, hadisni burmalamayapmiz, bor gaplarni gapirib beryapmiz. Husniddin Sharif yoki davlatni navbatdagi buyurtmasimi bu? Gapni qarayinglar. Davlat nimani buyurtma qiladi bizga? Nimani buyurtma qilarkin-a? Bizga davlat buyurtma qilarmikin? Hadislarda Oysha onamizning yoshlarini 16 yosh qilib bering domla dermikin menga? Shunchalik kallaylarda qotib qolganmi? Bu bosh qafasdan ichidagi junmi yo aqlmi u? Nima joylashgan o'tdi? Odamlar shunaqa deb o'ylaydi. Shunaqa tasavvurda shu davlat buyurtma beradi-da bizga. Buxoriydagi hadisni bor-ku, uni 16 yosh qilib bering. Bo'ptimi domla? Deganmikin, qaysidir davlat menga shunaqa deganmikin? Nahotki shunchalik tushunchadagi odamsiz, Husniddin Sharif. Qiziq. Shu uslubni aytayapman men. Shu uslub o'sha din dushmanlarining uslubi. Tuhmatchi, bo'xtonchi gapiga javob bera olmaydigan odamlarning uslubi. Karikaturachi haromilarning uslubi. Karikaturachilar bor-u. Charlie Hebdo'da karikatura qildi, Germaniyada pul e'lon qildi, Amerikada ana Mir Rahmat degani karikatura e'lon qilib pul tikyapti. $100, $200 pul beraman deyapti. Yana ularni haromi desam, xafa bo'lishyapti. Men hammani aytmayapman, ular o'zining haromi ekanligini atrofga yoyishlik uchun mana sizlarni ham haromi deyapti, deyapti. Yo, haromilar bor, oramizda bor. Mir Rahmat haromi misol uchun. Chunki o'sha haromilarning ishini qilyapti. Nasabini bilmayman, otasini tanimayman, onasini bilmayman uni men. Zino ma'nosida emas, haromi ma'nosida. Qur'oni Karimdagi zanim ma'nosidagi odamlar. Husniddin Sharif uslubingiz o'shalarning uslubidir. Qanaqa davlat menga zakaz beradi? Nimani zakaz beradi menga? Davlatda boshqa ishi yo'qmi? Kitob olib o'qing. Abu Nuaym Isbahoniyning kitobini olib o'qing. Ibn Hajarning gaplarini o'qing. 16 yosh deyapti Ibn Hajar. Keltiryapti rivoyatni. Men unga moyil bo'lmasam ham bor, unga o'xshagan fikrlar bor deyapman. Ilmiy omonat sifatida aytib ketyapman. Husniddin Sharif tavba qiling yaxshisi. Bu tuhmat kompaniyasiga qo'shilib yurib shu ahvolga kelibsiz. Xo'p, bismillah. Shu joyda yana bir narsa aytib ketay. Abdulaziz Muborak degan bir birodarimiz bor, yaqin do'stimiz. Diniy saviyasi qanchaligini bilmayman, shoir bola. She'r yozib turadi. Bu menga xiyonat qilishib shaxsimga emas, o'sha musulmonlarga orqadan, musulmonlarning orqasidan pichoq urishlik uchun musulmonlar ichida buyurtma bilan ishlayotgan xoinlar fosh bo'ldi. Shu Komiljon Abdullo nomi bilan yurgan bir bola ijtimoiy tarmoqda turli gaplarni qilib yurardi. Men unga bir ikki nasihat qildim. Nasihatga ko'nmadi. Shu Mir Rahmatlar bilan rosa opochapo bo'lib yurdi. Musannif Adhamlar bilan. Oxiri bir kun menga yozdi. Qoraka, biz noto'g'ri qilgan ekanmiz, ilmsizlarcha yo'rg'alab qo'yar ekanmiz, musulmonlarga zarar berib qo'yar ekanmiz. Bu Mir Rahmat, Musannif Adham, Rahim turdilar. Haqiqiy xoinlar ekan, shular ekan musulmonlarning ichini buzadigan.
Çünkü bitti yakın ortağımını bunlar maşnaka maşnaka kılıp şarmanda kılıçtı dedi. Özünü başına çüşkenden kim bile yaptı. Özünü başına çüşkenden kim onlar ki kurdun yaptı. Notor işe kırıp koyan ikensiz dedim ben. Aşkar kılın hayilliğin dedim. Bopta dedi de az günü fırsattayken karasam yine uşalar bilen bile karikatürçilikka yürüptü. Yani ularını yoklar, ularga ana kılıp, Müslümanların üstüden külüp, ben hakkımda Les Ailes, özü Lezel namı, tavuk pişiradigan, kefsi pişiradigan, kefsini menüsü okşagan restoranımız bulardı. Ben satıp çıkıp etken ben, şunu bu Mıraziz degen brodarımız, ahli ilimlerge tegişlige kendip, özürünce dinge hizmet, dindar, dinli gamını yüredigen, şuna kanki harfın narsalarını olduğunu opkoya olaydigen kılıp kursatıp, publikege oynadı. Beni çaynadikin ötte bana mirrahmat haramı bilen, yani bittikte haramılar var. Bu bana bu kokallik irkin degen bir haramı var, bu rahim turdu degen haramı var. Bunlar çaynadı özüce. Ben gapimge cevap veremem. Aytiyatken gapimge cevap veremem. Şu çaynagan paytda Kamil Abdullah kirib olib yozyapti o'tdi. Men haqimda gap ketyapti-yu. Yozyaptiki din masjidda bularga. Siz aytayotgan restoranda biznes o'tdi. Biznes bilan dinni aralashtirib demayapti. Ya'ni bizni din furush demoqchi-da. Kamil Abdullah eshitayotgan bo'lsa, eshitmayotgan bo'lsa yetkazinglar unga. Mani g'ibat qilmayman, ochiq oydin gaplashaman. Yuzma-yuz ko'rishib gaplashganman. Kechirim so'ragan, uzr so'ragan bola yana shunaqa deyapti. Keyin men, demak bu bolalarda tavba degan narsa yo'q dedim-da, ularning asl basharasini ochish uchun qo'ydim. Ko'rdinglar, o'qinglar o'sha ifshoni. Abdulaziz Muborak kirib olib turib, ikki tomon urushyapti, undan-mundan deydi. Ikki tomon urushmayapti. Bitta biz dinimizni, shariatimizni tarqatib yuribmiz. Qo'limizdan kelgan ishni qilib yuribmiz. Bir işini, falan işini kıldık demeyemiz biz. Desek minnet kıldı, uzun uzun rüya kıldı, değişlikle ötediler. Çünkü kıladığın işi yok onlarla. Gap payla oturgan adamlar. Abdulaziz Muborak, braderim, şeriyizi yazıp yürüyorum. Bu mavzular, derin mavzular. Süzüşü bilmeyen kirmeydi bu mavzuya. Süzüşü bilmeyen bu mavzuya kirmeydi. Bir qayiqchi ikkita talabani daryoni bu betidan narigi betiga ovutib qo'yishlik uchun qayig'iga mindirib o'tkazib ketyapsa, yo'lda ikkita talaba qayiqchiga gap otibdi. Otaxon, ha? Mubtado xabarni bilasizmi desa, yo bilmayman bolam desa, umringizni yarmini isrof qilibsiz-da debdi. Otaxon indamabdi. Şunda birden tufan bulup, tozan bulup, kayık kımıllap kaptı yok. Şunda Atakan Ali iki de balaya karab, balalarım süzüşü bilesler mi dese? Yo ata süzüşü bilmeyemiz dese, onda umurilerine hemmesini barbat kıpsiler dedi. Abdulaziz Muborak, bu çukur deryaya kirip, o hak, bu nahak, siz doğru kılın, siz na doğru kılın, değişlik için süzüşü organ işiyiz gerek. Bu mesela haramilerini tarafına alıyapsız siz. Xato, birodarlar, xato kechiriladi. Xiyonat kechirilmaydi. Xatoga to'lamiz. Kullu bani adam xattoun, xayrul xattoin at-tawwabun. Hammamizda xato bor, xatolardan tavba qilishlik eng yaxshi insonning sifati. Lekin xiyonat, kechirilmaydi. Musulmonning orqasidan bular manyovr qilmoqchi, manyovr qiladigan odamlar. Menga payt poylab yuribdi. Bu mirrahmatni ovozli gaplari bor. Bu ba'zi odamlarga pul berganligi to'g'risida. Bizga qarshi ishlatish uchun pul bergan odamlar. Men haqimda yozayotgan ba'zi odamlarga menga aytishyaptiki, ko'rishib gaplashib olmaysizmi? Nimani ko'rishib gaplashaman? Men indamayapman-ku. O'zi yozayapti u. Nimaga? O'zi istagan narsani ola olmaganligi uchun. Hazrat oldidan haydalib, muftiyni oldiga bordi, muftiyni oldida ishlamoqchi bo'lib, selfilarni qilib, rasmlarni qo'ydi.
Müftü yiyen bir tiyinge o gene yok. Anvar Karaka'nın olduğu vardı. Anvar Karaka şahsen etti bu balanın kimliğini bilemez dedi. Öteyem işi okşama gendenken indi uşa mansap parasligi uzi intilip olalmagan, eplalmagan narsasını başkalarda hem şunun için yürgen deyip oylaydı bunlar. Mesela menge mansapın umumen gereği yok. Mende vazife kayırda hizmet olsa çıttı kılaman. Kayırdım yine hizmet. Minörge ben yalının bormagen ben işleyen. Güvahlarım var. Anvar Karaka müftiyini aldı ki apkırıp bir cage imam kılaylık şunu degende müfti özlere ettiler. Minörde naib bula dediler. Ben talep kılıp beni minörge naib kılayım demegen mi? Uşuna kenge arzusu bar adamlar şuna kadar öyleydi. Ki uşa cahiden çıkıp geçeceğim bence asan. Çünkü ben özüm haklamayken ben gittim. Çıkıp geçtiğim özüm çıkıp gittim. Hazır ki işim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hazırım hizmetim özüm yok adıken hizmetli kılıyım ben. Şunun için Abdülaziz Mübarek. Bilseyiz kırışın mevzuyu. Ben sizi şehirlerinizle arlaşma yapmanım. G'afur g'ulomni vazifasini bajarmaysiz. G'afur g'ulomni tarafini olmang, ya'ni bugungi kunning g'afur g'ulomlarini. Abdulla Qodiriy tarafda turing. Qo'lingizdan kelsa, qo'lingizdan kelmasa maydonga kirmang. Bizni o'zimizga qo'yib bering, biz o'zimiz hal qilamiz. Shams Yunus degan birodarim, sizga ham bu gap. Gapirayotgan fikrlaringizga dahriylar qoyil bosyapti. Qoyil, siz gapingiz to'g'ri deyapti. E'tiqodingizni o'nglang, to'g'rilang. Şahsi, hiç kanday şahsi adavat yok bitta. İslam bor, din bor, hakikat bor. Tanimayman ben bittasini ham bularni. Meni hayotim bular bilan qachon kesishmaydi. Men hiç qachon ularni mavzusini ochmaganman birinchi bo'lib, hozir ham ochmayman birinchi bo'lib. Ular bizning faoliyatimizni to'xtatishlik uchun odamlarga pul beryapti. O'sha buzuqni ataylab telefonda bor falon joyga bor, piston joyga bor, falonchiga yoz, pistonchiga yoz degan shular. Rahim turdi haromi yozgan shularga bu mana buzuqqa kimga yozish kerakligini oxiri o'zining boshiga yetdi. Tuhmatchi deb sud qaror qildi, hozir qochib yuribdi. Mana shunaqangi jinoyatchilar bu Dilobar degani cho'chqa ko'z. Pul berdi shunga, menga qarshi. Meni faoliyatdan to'xtatishlik uchun. Nima emish tashab qo'ygani uchun pul berdim. Qanaqasiga qancha odam bor, boshqalarga bermaysanmi pul? Menga qarshilik uchun berding sen. Nima qilasan odamni aldab? Sanlarning xoin cho'chqa ko'z ekanliging shundan o'zi ma'lum. Kuchlaring yetmaydi. Nimaga? Biz qadari ilohiyga suyanganmiz. Robbi inni mag'lubun fantasir degan zotlarning maslagidagi odamlarimiz biz. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir degan duoga iymon keltirgan odamlarimiz biz. Biz atrofimizdagi odamlarga suyanmaymiz. Biz bilamiz bizga duo qiladigan odamlar, bizni yaxshi ko'radigan, bizga muhabbat qo'ygan odamlarning duosigagina ishonamiz. Bizga kelib moddiy, ma'naviy yordam berishligiga ishonmaymiz, suyanmaymiz. Shuning uchun Alloh taolo bizni g'alaba qildiradi. Abdulaziz Muborak, sizga Shams Yunus birodarim sizga bu gaplarni. Xoyinni tarafini olmang. Xoyinning tarafida turmang. Qo'lingizdan kelmasa chekara o'tiring. Bu maydonni bizga bo'shatib bering. Rijollar maydoniga kira olmasangiz chekaroqda yuring. Islom soqoldan iborat emas. Islom ahli bid'atlarga qarshi jangdan, mujodaladan iborat. Boqilloniyning 200 ta kitobi shular uchun, shuni mashinga o'xshaganlarga yozilgan. Hech kim aytmaganki Boqilloniyga nimaga bunaga bularni qo'yib qo'ying, it hurar karvon o'tar demagan hech kim. Yozing deyishgan, gapiring deyishgan, qarshi chiqing deyishgan. Kimlar bilan ham suhbat bo'layotganingizni ko'rib turibmiz. Ta'siri urganini ham ko'rib turibmiz. As-suhbatu mu'assiratu. Suhbat ta'sir qiladi. O'sha publikaga o'ynayotgan din deganda birinchi farz nima desa soqol deydigan odamlar bilan yuribsizlar. O'sha ta'siri bor sizlarga. Namanganga borsam, men u bitta bola keldi, kechirim so'raganga o'xshab, kechirim so'ragandek tushunmadingiz, undoq edi, bundoq edi.
Nima kerak bor erkak kishi erkak bitta gapni gapiraver, munofiqlik qilma qilasan. Bo'ldi, o'sha tarafsansan, o'shalar bilan yuraver, nima qilasan menga kirib kechirim so'rab. Unga ham yaxshi ko'rinib, bunga ham yaxshi ko'rinmoqchimisan? Bo'lmaydi. Bitta yuz kerak. Magnat Ismoilov degan birodarimiz namoz ham 17 yoshdan farz bo'ladimi bu masala debdilar. Yo'q. Namoz 9 yoshdan farz bo'ladi. Ayollarga 12 yoshdan o'g'il bolalarga. Bu xulosani chiqarmang. Balog'at yoshini aytdik. Agar balog'at yoshining asoslari ko'rinmasa, balog'atning erkaklarda ixtilom, ayollarda ham ixtilom, agar topilmasa, hayz ayollarda ixtilom topilmasa, erkaklarda tuklar shunga o'xshagan narsalar bilan bilinadi. Agar bu narsalar ham bilinmasa, 15 yoshdan farz bo'ladi. 15 yoshdan hammasiga, erkakka ham, ayolga ham namoz farz bo'laveradi. Balog'at alomatlari ko'rinmasa 15 yoshdan. Xo'p. Shoh Hamidov degan birodarimiz, ustoz savol, boshqa mazhabdagi odamga iqtido qilib namoz o'qisa bo'ladimi? Bo'ladi. To'rtta mazhab ulamolarimizning barchalarining ijtihodlari to'g'ri, ularga bir-birlariga iqtido qilib namoz o'qishlari joiz. Va imom bosh kiyimsiz o'qisa, iqtido qilsa bo'ladimi? Namoz bo'laveradi, albatta, iqtido qilsa bo'ladi. Ustodun Sharif, domla endi o'zingizga kelyapsiz, shunday tushuntiring debdilar. Yo, endi siz o'zingizga kelyapsiz. Ozgina kutib tursangiz, biz nima demoqchi bo'lganligimizni sekin-sekin tushunib olasiz. Siz tushunmagan bo'lsangiz, biz o'zimizdan ketgan bo'lmaymiz. Siz o'zingizga endi kelyapsiz. Yaxshi, o'zingizga vaqtlarda keldingiz. Ba'zilar hali ham kelmayapti-da o'ziga. Abdul Badal degan birodarimiz eri xotinini emib qo'ysa-chi debdilar. Tasodifan bo'lsa, buni mahram, nomahram, razoat ma'nosi bo'lmaydi. Razoat bizda 2 yoshgacha emsa razoat sobit bo'ladi. 2 yoshdan keyin emsa razoat sobit bo'lmaydi. O'zi asli xotinning suti odamga harom emishligi, ozuqalanishligi joiz emas, illa istisno shu go'dakka joiz deydi. Namodarimiz. Savol bemalol bersangiz bo'ladi. Akbar Allam Berganov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim bor edi. Mening yaqin tanishim mendan pul qarz so'rayapti. Ustiga pul qo'shib beraman deyapti. Unga pul qarz berib, ustiga berganini ber deb qarz bersam joizmi? Javobingiz oldin rahmat, Alloh sizdan rozi bo'lsin debdilar. Yo'q. Qarz ustiga pul olinsa ribo bo'ladi. Joiz emas, mutlaq harom. Qarzni berib qiyinchiligiga yordam berib, haqiqatda shunga munosib odam bersa, bo'lsa, bergan qarzingizga ajr olasiz. Lekin qarzni o'ziga ustiga pul olib bo'lmaydi. Muattar Yunus Xadjayev degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Tushuntirib bering. Qattiq mast holatdagi erkak ayoliga 3 taloqsan desa taloq tushadimi? Lekin ertalab bu gaplarning birortasini ham eslay olmadi erkak deyaptilar.
mast holatida ham bitta kofe qilib beringlar. Yo'q, kofe bering. Mast holatida aytsa ham, jahl ustida aytsa ham, taloq lafzini aytsa, taloq tushadi. Bu fiqhiy masala. Lekin siz aytayotgan gap, siz aytayotgan mavzu agar bo'lgan hodisa bo'lsa, ular er-xotin birgalikda diniy idoraga, fatvo bo'limiga borishlari kerak. Birorta ahli ilmni oldida bu mavzuni batafsil aytib berish kerak. Qanaqa lafzlar bo'ldi, nima bo'ldi, qanaqa hammasini o'sha joyda ko'rib chiqiladi. Keyin ularning o'rtasida taloq tushgan, tushmaganligi hal qilinadi. Hozir bu 3-chi odamning rivoyati bilan men 4-chi shaxs sifatida bir narsani gapirib borsam, ular orasidagi halol harom mavzusi yechilmaydi. Abdusamad Tursunov degan birodarimiz, bu bizi jiyanimiz, meni amakimni o'g'li, hozir Rossiyada ishlayaptilar. Alloh taolo o'zi himoya muhofaza qilsin. Ya'ni bizi jiyan amakivachchamiz. Savol beryaptilar, namoz o'qiganda bosh kiyimsiz o'qishga fatvo bormi? Hanafiy mazhabida. Bunga dalil bilan javob bersangiz, iltimos, javobga oldindan rahmat debdilar. Shu bosh kiyimsiz o'qish, namoz o'qishlik mavzusida ba'zi fatvolarni menga jo'natishdi. Ya'ni fatvo sifatida odamlarni ichida targ'ib qilishayotganligini. Masalani shunaqangi burib, haligi abjag'ini chiqarib yuborish ham mumkin ekanda qoyil qoldim lekin. Nima deyishgan? Bosh kiyimsiz namoz o'qisa bo'laveradi. Mana hatto Hanafilarning muxtasar kitobida ham illa tazallulan degan tazallul o'zini xor tutib, do'ppiga ham munosib emasman deb namoz o'qisa bo'laveradi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hajda bosh kiyimsiz namoz o'qiganlar, demak joiz bo'laveradi bemalol deb bosh kiyimsiz namoz o'qishi fazilat qilib ko'rsatib qo'yishdi. Aslidachi, aslida makruh. Bosh kiyim bo'lib turib, bosh kiyimni yechib namoz o'qishlik makruh. Karohiyati bor. O'sha muxtasarda kelgan matn shu. Nimaga makruh desa, Payg'ambarimiz alayhissalomning hayotlarida bosh kiyimsiz namoz o'qiganlari rivoyati yo'q, umuman yo'q. Illo tazallulan o'sha haj va umrada bir dona shu haj umradagi holatda bosh kiyimsiz bo'lganlar. O'zi shundoq bosh kiyim kiyib bo'lmaydi haj umrada. Tazallulan shu xorlik holatda. Xorlik shu haj umrada bo'ladi. Kafanni kiyib olasiz. Tikilgan hech narsangiz yo'q. Bosh kiyimingiz yo'q, bosh yalang Allohning huzurida o'zingizni xor tutasiz. O'shanda joiz. O'shanda bosh kiyimsiz o'qiladi. Lekin boshqa paytda dalil keltirsin. Rasulullohdan bir rivoyat bor mana bosh kiyimsiz o'qiganlari to'g'risida falon roviy rivoyat qilgan deysin. Yo'q, unaqa rivoyat yo'q. Makruhligi shundan. Bosh kiyim bilan namoz o'qishlik afzal hisoblanadi. Buni dalilini Qur'oni Karimda oyat bor. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Xudu zinatakum inda kulli masjid deydi Alloh taolo. Har bir sajdagohda zinatinglarni olinglar deydi. Zinatlaninglar, eng yaxshi kiyiminglarni kiyinglar degan u. Bosh kiyimning ziynat ekanligiga ittifoq qilgan barcha ulamolar. Bosh kiyimsiz ibodat qilish, bosh kiyimni yechib qo'yib, ibodat ma'nosida boshindagi kiyimini yechish boshqa din vakillariga oid.
Nasroniylarga, nasroniylarning ba'zi toifalari ibodatni bosh kiyimsiz qilishligini qilishadi. Qabr oldida shlyapalarini yechishadi. Hurmat, e'tibor bosh kiyimi yechish bilan bo'ladi ularda. Biz musulmonlar bosh kiyimni fazilat deb bilishimiz kerak. Amir Xon degan birodarimiz. Assalomu alaykum domlalar. Ko'chada yurib bo'lmayapti-ku soqol bilan. Uchragan ichki ishlar xodimi so'rayapti. Nega soqol qo'yding deb. Nima deb javob beryapsiz? Huquqingizni talab qilishni ham bilish kerak. Ya'ni nimaga soqol qo'yding? Desa soqol qo'ydim o'zi haqiqiy haqqim deb aytishga haqqingiz bor. Soqol qo'yish jinoyat emas u. Navoiy nima soqol qo'ygan ekan? Amir Temur nimaga soqol qo'ygan ekan? Haykaltaroshlarga bu rassomlarga buyurtma bergan odamlar Navoiyni rasmini chizbiring desa, besoqol chizib bersa-ya. Katta sallani o'rab, soqol yo'q. Kim Navoiy desa, qani soqoli deydi-yu? Qonuniy asosda huquqimiz bor. Soqol qo'yamizmi, soqol qo'ymaymizmi, boshga do'ppi kiyamizmi, boshiga shlyapa kiyadimi, galstuk taqadimi, qanaqa kiyim kiyadi, odamlarning haqqi huquqi bor. Kiyimga aralashish to'g'ri emas. Nimaga yuramiz? Yuribdi odamlar. Siz haqqingizni talab qiling. Boshqa shubhali vaziyatlarga tushib qolmang, ya'ni xafa bo'lmang, dovdiramang. Sizga kelib aytsa, huquqingizni talab qiling. Nima uchun soqol qo'yish so'rayapsiz? Nima uchun? Deng. Nimaga tirnog'ingni olmagansan demaydi-ku ko'chada hech kim. Simchaloqdagi tirnoqni o'stirib olishar ekan ba'zilar. Moda, ya'ni. Buni ham so'rab qolsa-ya ko'chada. Nimaga tirnog'ing o'sgan? Nimaga qoshing bor? Ko'zing tepasida, ko'zi pastda bo'lish kerak qosh. Shunga o'xshagan gapda. Noto'g'ri gaplar. Bismillah. Yana bitta narsa aytib ketay, bir kishi savol bergan edi. Shaxsiyimga keldimi, qat-qadir keldi savol. Bu nima deydi nomini? Depilyatsiya degan narsa bor ekan-u. Ayollar o'sha harom tuklarni oldirishar ekan. Boshqa odamga, boshqa ayolga. Avratni boshqa ayolga ko'rsatish mumkin emas, harom amal. Harom amal, harom. Ayol kishi o'zining avratini, avrati g'alizani boshqa ayolga ko'rsatib bo'lmaydi. Harom, mutlaq harom amal. La'anallohu an-nazir wal-manzur deganlar Rasululloh. Avratga qaragan, avratiga qaratgan Allohning la'nati bo'lsin deganlar. Harom amal bunga e'tibor qaratish kerak. Bu ommalashib, shoyib bo'lib ketgan ekan. Biz bilmaymiz bu mavzularni ichini ko'rmaymiz, savol kelmasa biz bilmay yuraveramiz bunaqa narsalarni. Ayollarga tushuntirishimiz kerak. Har kim bu o'zi qilsin, unaqa narsalarga borib, qaqqadir kimgadir pul berib, harom narsaga, harom amalga qo'l urmaslari kerak. Buni ham kesib qo'yamiz inshaalloh.
Hasan Qodirov degan bu Hizbut Tahrir jamoasidan bo'lgan biroz savodi o'rtacharoq bola bor. Anvar Qorakaning vafotida Allohu akbar musulmonlar g'alaba qozonadi deb yozibdi bir kuni. Anvar Qoraka kofirmidi? Musulmon vafot topsa Allohu akbar musulmonlar g'alaba qozonadi deyish uchun qanaqadir saviya bo'lish kerak odamda. Oy Hasan Qodirov. O'shaning uchun aytamizki, Hizbut Tahrir jamoasida saviya yo'q. Saviyali odam u jamoada bo'la olmaydi. Xavorij bo'lishlik uchun aql joyida bo'lmaslik kerak. Ya'ni sog'lom aql xavorij bo'la olmaydi. Hasan Qodirov, takfirchilik qilyapsiz. Siz bilmasligingiz mumkin bu gapingizdan nima kelib chiqayotganini. Ma'nosi shu, musulmon odam o'lsa, Allohu akbar biz g'alaba qozonamiz deyish takfir bu. Eshitayotgan bo'lsalar aytib qo'yay dedim-da. Xo'p. Tashayaptilarmi deyman, men qatki fol. Bizni Ustambek to'ychi yutishgan ekanlar. Savol tugab chekillik o'zi. Nigora Mahmudova degan singlimiz aytayaptilar. Assalomu alaykum ustoz, savolim. Tasbih borasida. Hozirda urf bo'lib borayotgan sovg'a hadiyalarga ismli tasbih, ismli joynamozlar berilyapti. Shularni yasash, ishlab chiqarish mumkinmi debdilar? Mumkin, bo'la oladi bemalol. Qobuljon Sodiqov degan birodarimiz Bolamga yer olgandim, zakot beramanmi debdilar? Yo'q. Sotmaydigan narsangiz bo'lsa, u turaveradi, zakot bermaysiz. Lekin zakot olishlikda uni nisobini hisoblaysiz. Najma Danjiba degan singlimiz, men boshqa ulamolarning ingliz tilidagi ma'ruzalarida ham eshitgandim. 16 yoshda bo'lishlariga taxminlar borligiga. Bor, shunaqa hali aytganimizdek, Abu Nuaym Isbahoniyni shunaqa gaplari bor. Ne'mat O Rahimov degan birodarimiz, ayolini magistraturada o'qitish joizmi? Farzandlarga yaxshi ilm oqila bo'lish maqsadida eri magistraturada o'qimagan bo'lsa-da debdilar. Albatta joiz.
muslima ayollarning ilm sohalariga kirib o'qishlari, o'zlarini ehtiyotlarini qarab, muhofazalarini qilib, ilm o'qishlariga to'sqinlik qilmaslik kerak, o'qitish joiz. Qiziq, bizda bir holat bor. Ayolimiz kasal bo'lib qolsa, ayol doktor qidiramiz. To'g'rimi? Hamma hamiyati bor erkaklar ayoli kasal bo'lib qolsa, ayol doktor qidiradi. Xususan ginekologiya masalalarida. Ayol doktor qidirasiz. Lekin o'zingizni, qizingizni doktorlikka o'qitishlikdan man qiladi shu odamlar, ba'zi odamlar. O'zingiz o'qitmayman deyapsiz-da, o'zingizga kerak bo'lganda ayol doktor qidiryapsiz. Hamma sizga o'xshagan tushuncha bo'lsa, unda qattan topamiz ayol doktorlarni deydi ulamolarimiz. O'qitishimiz kerak, kerak o'sha farzandlarning tarbiyasi, ilm uchun jamiyatda yaxshi olima ayollarga ehtiyoj bor. O'qitishlik kerak bo'ladi. Oysha onamiz haqlaridagi gapda ham aytdik, eng birinchi sifatlari olima bo'lganlar. Jamiyat uchun kerak bo'lgan ilmlarda peshqadam bo'lganlar. Xo'p. Ali Ali degan birodarimiz, haromi bilan haromxo'r bir ma'noda keladimi? Deblar, haromxo'r harom yeydigan odamga aytiladi. Haromining ma'nolari ko'p. Haromi nasab jihatidan zinodan tug'ilgan odamlarga aytiladi. Nasab jihatidan bir kishini haromi deyishdan ehtiyot bo'lish kerak, chunki uning nasabiga siz bilmaysiz. Kim ota-onasi zinodan tuqqanmi boshqa, u siz bilan bizning ishimiz emas. Yana haromining boshqa bir ma'nosi bor. Bu ustozi yo'q, fatvo aytadigan odamlar. Ustozi yo'q, o'zi bilmagan mavzuga kirishadi. Nasabi yo'q, ilmiy nasabi yo'q. Bularni ham haromi deydi ba'zi o'rinlarda. Yana o'sha to'qmatchilar, bo'xtonchilarga ham shunaqa deyiladi. O'zlari pastkash odamlar baland olib ustidan kelib, senga davlat zakaz beradi, sen dinni bekitasan, dinni bekitganga Alloh la'nati bo'lsin qiladi. Voy, dindan boshqa narsa gapirmayotgan bo'ladi shu odamlar. Hazratga shunaqa deyishgan edi. Nima deyishgan edi? Kitoblardan iqtibos olishlik joiz emasligi haqida yozsalar, bu dinni bekitish deyishgan edi. Shuncha kitobni chiqarib qo'y, chiqardim deganlar hazrat. Shuncha kitobni chiqarganimiz dinni bekitish emas-ku deganlar. O'zlari haqida o'zlariga bir faxr ma'nosida gapirmasdilar. Bu qilayotgan ishlarimiz dinni bekitish emas-ku, tarqatyapmiz u. Tafsir tarqatildi, hadis tarqatildi, fiqh, tasavvuf tarqatilyapti-ku hammasi. Bu bekitish emas-ku bu. Iqtibos olishni cheklash bu boshqa ma'noda. Ilmni qadriga yetsin odamlar. Hazratning nomidan deb gapirib boshqa o'zining shaxsiy manfaatini ko'zlab gapirib ketmasin. Va hatto o'sha ba'zi universitetlarda hazratning kitobidan foydalanganligini ko'rib professorlar olib tashlashgan. Hazratni olib tashlaring, bu bo'lmaydi undan. Shunga hazratni jahllari chiqqan. Nimaga bizni kitobdan olsa, bizni nomimizni ko'rsatsa shogirdlar, talabalar oldirib tashlaysanlar deganlar va shunga keyin qasdanan qilganlar. Ilmning qadrini bildirib qo'yish uchun, musulmonlarning ham ilmga haqqi borligini ko'rsatish uchun. Shu narsalarga qarshi chiqqanlarni shu gap bilan gapirilyapti. Alhamdulillah. Abdug'ani aka degan birodarimiz, ustoz Xorun Yahyo haqida bilasizmi? Qur'on mo'jizalar kitobini o'qisak bo'ladi, muallif shu kishi ekan debdilar. Xorun Yahyoni bilaman, asl nomi buni Adnan Oktar nomi bilan tanilgan. Turkiyada Aydinlik proyekti deydi, ziyolilar projesi degan ma'nosida bularga pul tikilgan. Dastlab birinchi odamlar ichida tanilishligi sabab bo'lgan kitoblari masonlarga qarshi kitoblar yozgan. Masonlikni undog'ida, mundog'ida ko'p narsalarni ochgan. Keyin
bundan tanilgandan keyin keyin shu ko'p ma'noda evolyutsiya nazariyalarini barbod qiladigan maqolalar buning nomidan chop qilingan. Asli bu bir chiziq kitob yoza oladigan saviyadagi odam emas. O'zi kitob yozmaydi bu. Yevropada o'sha magistrlik ishlari, doktorlik ishlarini olishib, o'sha o'zi cho'kib bo'lgan Rossiyadagi SSR tizimi doirasidagi cho'kib bo'lgan evolyutsion nazariyaga qarshi buni maydonga olib chiqishgan, orqasidan pul tikishgan. O'zi tan olgan, buni maxfiy xizmatlar, o'sha MIT yoki Turkiyadagi tashkilotlar buni ichkariga olib kirishib, so'roq savol qilganlarini maxfiy lentalarga olishgan. Shunda bitta savol beryapti. Siz erkak kishisiz, uylanmagansiz, qanaqa qilib bu ayol masalasini qanday hal qilasiz desa, hamma erkalansin gari, nafsimni qondirib yuraman, shu anaqaga boraman deydi. Fohishalarga borib, shunaqa ishlarni qilib yuraman deb bo'yniga olgan odam. Keyinchalik mason tashkiloti bilan do'st bo'lib ketdi, opa-chapo bo'lib ketdi. Masonlarni maqtab yozdi. Oxirib kelib, hozirgi kunda o'zini mahdiyman deb e'lon qilgan odam. Men mahdiyman deb ochiq aytmaydi, lekin mahdiylik da'vosidagi odam. Atrofida puldor odamlarning ayollari, qizlari buni tuzoqqa ilingan, to'g'rirog'i yo'naltirilgan. Katta pul tikilgan, yashaydigan joyi juda katta hashamatli joyda, A9 degan kanali bor Turkiyada o'zini alohida kanali bor. O'sha joyda hamma rasvogarchiliklarni qilib o'tiradi. Uning nomidan qilingan kitoblar uniki emas. O'qisangiz bo'lar, lekin bir asos sifatida foydalanmagan ma'qul. Komiljon Abdullohni chaqirib qilgan ishiga tavba qilishi, kechirim so'rashi va mana bu xoin haromdan bo'lgan mirrahmatlarni qilgan ishlarini yana ba'zi narsalari bor, bekitgan mana, hammasini ochmagan, bularni ochishligini talab qilish kerak. Musulmon odam xiyonatni o'rnini to'ldirish kerak, tavba qilish kerak. Innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Mu'minlarga, mu'minalarga fitna qiladiganlar, bu yerdagi fitnadan murod Uhud, ashabul Uhudni o'tga tashaganlar ma'nosi bor. Va bu mutlaq ma'noda fitna qilganlar. Musulmonlarni fitna alangasiga, orqasidan tuhmat, ig'vo, manyovrlar, sharmanda qilishlik uchun, tuhmatlarni uyushtirish uchun alohida jamoalar tuzish, musannif Adhamga o'xshagan ifloslar, rahm turdiga o'xshagan haromdan bo'lganlar, mir rahmatga o'xshagan haromilar shu mu'minlarning orqasidan fitna qilib yurishdi. Oyat nima deyapti? Innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat. Mu'minlar va mu'minalarga fitna qilganlar, summa lam yatubu, agar tavba qilmasalar, so'ngra falahum azabun alim. O'ta alamlantiruvchi azob bor, azob bor ularga deyapti. Kamoliddin Abdulloh tuppa-tuzuk yaxshi bola edi, asli meni bilishimcha yaxshi bola edi. Bizi mahallada ekan, bizi mahallada, bizi masjidda ko'rishdim men bola bilan. Lekin fitna yomon narsa, insonning ichiga fitna kirsa, o'shnaqangi fitnaga moyillik juda qiyin chiqib ketishi uni. Juda ham qiyin bo'ladi. Uni davosi faqat va faqat tavba qilib ahli ilmlarga ergashish bilan bo'ladi. Boshqa yo'l yo'q. Ichidan shu g'imirlab turaveradi. Ha, fitna qil, fitna qil qilib turaveradi. Fitna qilmasa yasholmaydigan bo'lib qoladi. Shuni yetkazish kerak. Ali Yusuf degan birodarimiz, ustoz, Xitoydagi musulmonlarni duo qilsak bo'ladimi yoki o'zlari aybdormi, duo qilmaylikmi debdilar. Nimaga unaqa deysiz? Duo qilish kerak. Musulmonlarning o'zlari aybdor deb
bunaqa qilmasligimiz kerak. Umumiy zulm bor. Xitoyda juda qattiq zulmni ichida turibdi bizni uyg'ur birodarlarimiz. Alloh subhanahu va taolo ularga najot bersin. Juda holatlari duoga muhtoj holatda. Alloh subhanahu va taolo bu zolimlarni, butparast kofir najaslarni Alloh taolo o'zi daf qilsin, o'zlari bilan o'zlarini ovora qilib qo'ysin. Musulmonlarimizga Alloh taolo o'zi najot bersin. Xo'p, savollarimiz qolmagan bo'lsa, asrga ham yaqinlashib, yo bizda asr vaqti biroz o'tibdi. Oxirgi savol o'qiymizmi? Savollar qolmadimi ish qilib? Najma Najma degan singlimiz Domla iltimos shu paskash ana bu rahimgeymi? Ha, rahimgey bloklab qo'ydi mana. Xo'p. Toshkentga qachon kelasiz debdilar. G'assan Ali degan birodarimiz. Ha, Toshkentdaman, Toshkentdagi uyimizda. Bugun kechqurun Andijonga, Andijonning Marhamat tumaniga marhamat qilamiz. Dukcha Eshonning qishlog'iga aylansak kerak. O'sha tomonga rasmiy safarimiz bor. Alloh nasib qilsa, hozir asr o'qigandan keyin yo'lga chiqib ketaman. Keyingi suhbatlarimiz marhamatdan bo'ladi inshaalloh. Oxirgi savolni o'qiymiz. Oxirgi savol desa chiqmayapti. Ko'rmayapman.
duo so'raganlar bor ekan, duo qilamiz bo'lmasa. Xurasani Abu Ahmad Abdurrahman. Savolni tanlamay javob bering. Demak, hozir savolni men tanlab javob beryapman-da, bu kishi folbinlar bo'yicha jahon chempioni Xurasoniy Abu Ahmad Abdurrahmon. Savol topolmayapman. Qana qizga tanlab javob beraman? Farhod Ergashev: domla er va xotin bir-birining avratiga nazar tushchasi debdilar. Er va xotinda bir-biriga nisbatan avrat tushunchasi bo'lmaydi. Albatta hayoliroq bo'lish kerak bir-biriga nisbatan ham, lekin er xotinlarda bu ijozat bor. Lekin begona ayol begona ayolga avratini ko'rsatishligi harom. Harom. O'sha mavzu jiddiy mavzu ommalashgan makan hozirgi kunda, unda ehtiyotimizni qilishimiz kerak. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon o'zlarini tanishtiribdilar, ezma deb qo'yibdilar. Xursandmiz tanishganimizdan. Ezma bu ismingizmi yo kunyami bu ham? Shuncha kunya yetmaganda ezmani ham qo'shib qo'yibdilar o'zlariga. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon ezma. Zo'r ekan. Bir joyga mehmonga borsangiz ham 5 kishiga joy tayyorlashadi sizning nomingizni eshitib. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon ezma. Chiroyli ya'ni. Bir kishi eshikni taqillatibdi shunaqa deb. Kimsiz desa Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon ezma degan ekan 5 kishiga joy yo'q bizda dermish. Karvon saroydan shunaqa javob bo'libdi-da. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon ezma. 5 ta ism bo'ldi. Oxirgi savol birodarlar, Shuhratjon Soliyev degan birodarimiz fiqhga oid, savdoga oid ekan. Assalomu alaykum qora aka, savolim. Savdoda bir buyumni 50 mingdan olib 65 ming so'mdan sotilayotgan edi. Olib kelingan tovarning yarmi sotildi. Bu narsaning narxi optim narxi 70 ming bo'lib qoldi. Qanday yo'l tutiladi debdilar. Haligi savdo agar savdo amalga oshirilmagan bo'lsa, erkin narxda sotilayotgan bo'lsa, narxni ko'tarib tushirishlik ixtiyori savdoning egasida. Haqqi bor. 70 mingdan sotsangiz ham haqqingiz bor, 75 mingdan sotsangiz ham haqqingiz bor. Bunga o'xshagan narsalarda yolg'on aralashmasa bo'ldi. Savdoni o'zaro rozilik asosiga bo'lgan savdoga shariat ijozat beradi. Antarodim minkum deydi. O'zaro bir-biringdan roziligiga qurilgan bo'lishi kerak. Yolg'on aralashmasligi kerak bo'ladi. Alloh taolo bu suhbatlarimizni o'zi manfaatli qilgan bo'lsin. Tugadi shekilli savollarimiz ham. Muattar Yunus Xadjayeva degan profildan hali taloq masalasida savol bergandilar, yana savol beryaptilar. 3 taloq olgan ayol o'z eriga qaytadan nikohlanishi mumkinmi? Chunki bu juda ham ahl oila edilar. Bunga biror bir yechim bormi debdilar. O'shaning uchun o'sha oilani fatvo bo'limiga olib borish kerakligini tavsiya qilyapman. Chunki siz bilan biz 3 taloq deb o'ylayotgan narsa aslida 3 taloq bo'lmasligi ham mumkin.
u uchtaloq juda g'alat ko'rinyaptimi? Asli uchtaloq bo'lmasligi ham mumkin. O'shaning uchun ahli ilmni oldiga olib borish kerak. Ahli ilmlar ularning gaplarini, holatlarini, so'zlarini eshitib ko'radi. Ana undan keyin ular masalaga yechim beradi. Siz bilan biz ko'rinishda uchtaloq deb o'ylasak-da, u fatvoni eshitib, gap so'zni eshitgandan keyin ma'lum bo'lishi mumkin. Aslida uchtaloqqa yo'l yo'q. Uchtaloq tushgandan keyin boshqa bir erga tegib, u bilan yashab, u taloq qilgandan keyin bunga tegishi mumkin aslida. Masalaning asli shu. Lekin biz uchtaloq deb o'ylayotgan narsalarning mavzularining ko'pi uchtaloq bo'lmay chiqishi mumkin. Shuning uchun ahli ilmlarning oldiga borish kerak bo'ladi. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon. Ani kelishgan tashabdilar, ezma degan kelishgani. Bu yerda endi qori aka Alloh tavfiq bersin barchamizga debdilar. Amin. Sal insofga kelibdilar. Muborak bo'lsin insof. Endi oxirgi kelishgaga insof qo'shib oling. Yaxshi bo'ladi. Duo so'raganlar bor. Fattakulloh. Yangi kilichka. Xurosoniy Abu Ahmad Abdurrahmon Fattakulloh. Amin. Hammamizga Alloh taolo shu taqvo nasib qilsin. Birodarlar, duo qilamiz. Duo so'raganlar bor. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatdan ayirmasin. Haq subhanahu va taoloning roziligini dunyoda top. Birodarlar uzilib qoldi, duo qilayotgandik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Duo so'ragan farzandlari haqqiga duo so'ragan birodarlar bor, ota-onalarining haqqlariga duo so'ragan, talaba ilmlar, bemorlar, musofirlar, barcha-barchalarimizni Haq subhanahu va taolo niyat maqsadlarimizga o'zi erishtirsin. Bu butun dunyoda mazlum bo'layotgan musulmonlarga, xususan bu Uyg'ur musulmonlarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi najot bersin. Mushrik, butparas, bu Xitoy tog'utlariga Haq subhanahu va taolo o'zining munosib muomalasini qilsin. Uyg'ur birodarlarimizga Haq taolo o'zi najot bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. Va oxir du'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.